Mavzu asosiy trigonometrik ayniyatlar. Birinchi asosiy trigonometrik ayniyatimiz bu sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa bu birga teng bo'ladi. Bu birlik aylanadan kelib chiqqan. Demak, bundan kelib chiqadigan formulalar, demak, bundan sinus kvadrat alfani topadigan bo'lsak, bu 1 minus kosinus kvadrat alfaga teng bo'ladi. Yoki bundan kosinus kvadrat alfani topadigan bo'lsak, bu 1 minus sinus kvadrat alfaga teng bo'ladi. Yoki bundan ham kelib chiqadigan formula, demak, sinus alfani topadigan bo'lsak, bu teng plus minus ilzosida 1 minus kosinus kvadrat alfaga teng bo'ladi. Yoki bundan kosinus alfani topadigan bo'lsak, xo'p, plus minus ilzosida 1 minus sinus kvadrat alfaga teng bo'ladi. Bu, demak, asosiy trigonometrik ayniyat hisoblanadi. Aynan shu formulamiz. Masalan, misol A misolimiz. Soddalashtiring. 1 minus, demak, kosinus alfa 1 plus kosinus alfa. Shuni soddalashtiramiz. Bu, demak, qisqa ko'payish formulasiga ko'ra 1 ning kvadrati 1 minus kosinus kvadrat alfani beradi. 1 minus kosinus kvadrat alfa esa bu sinus kvadrat alfaga teng bo'ladi. Yoki B misol. Agar sinus alfa teng 1/3 va alfa π/2u π oralig'ida bo'lsa, kosinus alfaning qiymatini toping. Demak, sinus berilgan paytda kosinus topadigan formula, mana formulamiz yozildi. Men shu formulaga ko'ra kosinus alfa teng bo'lishi kerak ilzosida 1 minus sinus kvadrat alfaga. Bu yerda endi faqat ishorasini qo'yishimiz kerak, plus yoki minus. Bu ishora aralash uchun men berilgan, demak, alfaga berilgan shartga qaraymiz. π/2 π oral. Demak, bu ikkinchi chorak bo'ladi. Xo'p, ikkinchi chorakda kosinus e'tibor bersak, tenglikning chap tomonini ishorasi aniqlab. Kosinus ikkinchi chorakda manfiy bo'ladi. Shuning uchun oldiga minus yoziladi. Minus ilzosida, xo'p, 1 minus sinus kvadrat alfa. Bu ne sinus alfani 1/3. 1/9. Va buni hisoblaymiz. Minus, demak, 2 ilzosida 2/3 chiqar ekan. Demak, 9 minus 1 bo'ladi 8. 8 dan 2 ilzosida 2/3. Demak, javob kosinus alfa minus 2 ilzosida 2/3 ga teng bo'ladi. Xo'p, keyingi formulaga o'tamiz. Ikkinchi formula. Tangens alfa. Bu teng bo'ladi. Xo'p, sinus alfa taqsim kosinus alfa. Bu tarifdan kelib chiqqan. Xo'p, yoki uchinchi formulamiz. Kotangens alfa. Bu teng bo'ladi kosinus alfa taqsim sinus alfa. Bu ham demak, kotangens tarifdan kelib chiqqan. Va to'rtinchi formulamiz. Tangens alfa ko'paygan kotangens alfa bu 1 ga teng bo'ladi. Sababi tangens alfa uni sinus alfa taqsim kosinus alfa, kotangens alfa uni kosinus alfa taqsim sinus alfa bo'lsa, ikkalasi qisqarib 1 ga teng bo'ladi. Xo'p, bundan kelib chiqadigan formulalarimiz bor. Demak, bundan kelib chiqadi, tangens alfani topadigan bo'lsak, 1/ demak, kotangens alfaga teng bo'ladi. Yoki kotangens alfani topadigan bo'lsak, 1/ tangens xo'p, alfaga teng bo'ladi. Keyingi davom ettiramiz. 5-chi formulamiz. 5-chi asosiy trigonometrik ayniyatlardan bir hisoblamani keltirib chiqaramiz. 5-chi holat. Biz o'rgandik, demak, sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa 1 ga teng ekanligini. Shu ikkala qismini, demak, kosinus kvadrat alfaga bo'lib yuboraylik, tenglik ikkala qismini. Xo'p, sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfaga bo'lsa, demak, tangens kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfaga bo'lsa 1 bo'ladi. 1 ni kosinus kvadrat alfaga bo'lsa 1/ kosinus kvadrat alfa. Demak, bizdan xulosa kelib chiqadiki, 1 plus, demak, tangens kvadrat alfa teng bo'lar ekan 1/ kosinus kvadrat alfa. Bu, demak, tangens va kosinusni bir-biriga bog'laydigan formula hisoblanadi. Bundan kelib chiqadigan formulalar, tangens kvadrat alfani topish mumkin. 1/ kosinus kvadrat alfa minus 1. Demak, kosinus berilgan paytda tangens hisoblash mumkin degan. Yoki kosinus kvadrat alfani topish mumkin. Bu teng bo'ladi 1/1 plus tangens kvadrat alfaga teng bo'ladi. Yoki bulardan ham kelib chiqadigan formulalar, demak, tangens alfani o'zini topadigan bo'lsa, plus minus ilzosida 1/ kosinus kvadrat alfa minus 1 bo'ladi. Yoki bundan kelib chiqadigan formula, kosinus alfa teng
plus minus îl zonstă de bărtan sunt băr plus tanginus quadrat alfa. Demek, băr plus tanginus quadrat alfa bărtan sunt cosinus quadrat alfa gete ingular. Acum deșunde în altinci formula. Yani şu bir asosiy trigonometrik aynatni yozamiz. Endi ikkala qismini sinus kvadrat alfaga bo'lib yuboramiz. Hop, sinus kvadrat alfaga bo'lsak, sinus kvadrat alfa sinus kvadrat alfaga bo'lsak 1 chiqadi. Plus cosinus kvadrat alfa sinus kvadrat alfaga bo'lsak cotangus kvadrat alfa bo'ladi. Teng 1 taqsim demak sinus kvadrat alfa. Bu demak cotangus va sinusni bir-biriga bog'laydigan formula. Bundan kelib chiqadigan formula. Demak, cotangens kvadrat alfani topish mumkin. 1 taqsim, demak, sinus kvadrat alfa minus 1. Yoki sinus kvadrat alfani topish mumkin. 1 taqsim 1 plus cotangens kvadrat alfa. Demak, bulardan ham kelib chiqadigan formula. Cotangens alfa teng bo'lar ekan plus minus 1 taqsim sinus kvadrat alfa minus 1. Va bundan kelib chiqadigan, demak, sinus alfa teng plus minus zosda 1 taqsim 1 plus cotangens kvadrat alfaga teng bo'ladi. Demak, mana shu 6 ta formula va asosiy trigonometrik formula deb ataladi va shakl almashtirishlarda eng ko'p ishlatiladigan formulalar hisoblanadi. Va shunga oid endi misol, masalan, birinchi misolimiz. Birinchi misolimiz bizda tangens alfa berilgan, tangens alfa qiymati masalan 2 taqsim 3 ga teng va alfa oraliq berilgan. Xo'p, alfa oraliq demak pu 3 taqsim 2 oraliqda ekanligi aytilgan. Xo'p, bizdan sinus alfani qiymatini topish so'ralgan va cosinus alfani qiymatini topish so'ralgan. Demak, tangens berilgan paytda cosinusni topadigan formula. Demak, birinchi navbatda shuni topib olsak yaxshiroq bo'ladi. Tangens va kosinusni bir-biriga bog'laydigan formula mana. Men tangens berilgan paytda kosinus topadigan formula. Demak, kosinus alfa teng bo'ladi plus minus bo'lishi kerak ilzosida. Xo'p, 1 taqsim 1 plus tangens kvadrat alfa bo'lishi kerak. Demak, kosinus ipo beramiz bu choragimiz 3-chi chorak. Kosinus 3-chi chorakda manfiy bo'ladi. 3-chi oldiga minus yoziladi. Minus 1 taqsim 1 plus tangens kvadrat alfa 1 plus kvadrat ko'rsatsa 4 taqsim 9 bo'ladi. Va buni demak ildizdan chiqaradigan bo'lsak, demak 9 tepaga chiqadi. 9 dan 3 chiqadi, pastda demak 13 qolar ekan, ilzosida 13. Demak kosinus qiymati. Endi sinus alfa teng bo'ladi ilzosida 1 minus kosinus kvadrat alfaga. Hop, demak sinus ham 3-chi chorak bo'lgan uchun oldiga minus yozamiz. Minus ilzosida 1 minus kosinus kvadrat alfa. Buni kvadrat. 9 taqsim 13 ga teng bo'ladi. Va bundan chiqaradigan bo'lsa minus, demak 13 minus 9 4 bo'ladi, 2 chiqadi undan. Mahraj desa ilzosida 13 ga teng bo'ladi. Demak javob shunga teng bo'ladi. Davom ettiramiz keyingi. Ikkinchi misolimiz. Ikkinchi misol bu ba'zi muhim shakl almashtirishlarni desak ham bo'ladi. Demak, test yechishda yoki misollar yechishda aynan shu ikkinchi misolimizda ko'rilgan shakl almashtirishlarni qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi misolimiz, masalan, birinchisi sinus 4-chi darajali alfa. Bu teng bo'ladi, mana demak, sinus kvadrat alfani kvadrat qilib yozsak bo'ladi. Keyin sinus kvadrat alfani 1 minus kosinus kvadrat alfa qo'yadigan bo'lsak ochib chiqsak 1 minus 2 kosinus kvadrat alfa plus kosinus 4-chi darajali alfa bo'lib qoladi. Demak, sinus 4-chi darajali alfani shunday qilib demak shakl almashtirsa bo'ladi. Bu a, b kosinus 4-chi darajali alfa. Buni o'rniga demak kosinus kvadrat alfani kvadrat deb yozsak, hop, bu teng 1 minus sinus kvadrat alfa deb yozamiz. Shuni kvadrati teng ochib chiqsa 1 minus 2 demak sinus kvadrat alfa plus sinus 4-chi darajali alfa bo'ladi. Yoki s sinus 4-chi darajali alfa plus kosinus 4-chi darajali alfa. Buni qanaqa shakllantirsa bo'ladi? Demak, sinus kvadrat alfani kvadrati plus kosinus kvadrat alfani kvadrati. Va ortiqchasini ajratish formulasini qo'llasak, sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfani kvadrati
minus 2 sin kvadrat alfa cosin kvadrat alfa. Bu tingular. Sin kvadrat alfa plus cosin kvadrat alfa burada bir ad. Bir minus. Demek bu. 2 sin kvadrat alfa cosin kvadrat alfa ya. Tingular. Demek sin kvadrat alfa plus cosin kvadrat alfa. Bu bir minus. 2 sin kvadrat alfa cosin kvadrat alfa ya. Tingular ken. Üçüncü misalımız. Üçüncü misal. Demek bizge sinus alfa plus cosinus alfa teng k'ga teng ekanligi aytilgan. Hop bizdan topishimiz kerak sinus alfa ko'paygan cosinus alfani qiymatini. Ikkala qismini kvadratga oshirib o'ramiz. Sinus alfa plus cosinus alfaning kvadrati teng k ning kvadrati. Ochiqda demak sinus kvadrat alfa plus 2 ta sinus alfa cosinus alfa plus cosinus kvadrat alfa teng k'ning kvadrati. Sinus kvadrat alfa plus cosinus kvadrat alfa 1 deb beradi. 1 deb yoqib o'tkazamiz. Demak 2 ta sinus alfa cosinus alfa teng k kvadrat minus 1 ga teng bo'ladi. Ikkalasining yig'indisi 1 bo'lgani uchun 1 deb yoqib o'tkazdi. Undan sinus alfa ko'paygan cosinus alfani topadigan bo'lsak, k kvadrat minus 1 tanqisim 2 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Peki 4-chi misolimiz. Demak, xuddi shunaqa shart berilgan. Sinus alfa plus, demak, cosinus alfa teng k ga teng ekanligi aytilgan. Xo'p, bizdan sinus kub alfa plus cosinus kub alfani qiymatini topish so'ralgan. Demak, sinus kub alfa plus cosinus kub alfani qisqa ko'payish formula bo'yicha yozib chiqamiz. Demak, bu sinus alfa plus, demak, cosinus alfa sinus ikkinchi formulasini qo'llaymiz. Sinus alfa plus cosinus alfani kvadrati minus 3 ta sinus alfa cosinus demak alfa. Shu formuladan foydalanamiz. Sinus alfa plus cosinus alfa k ga teng yozamiz. Sinus alfa plus cosinus alfa k ning kvadrati minus 3 ko'paygan. Demak sinus alfa ko'paygan cosinus alfa ning k kvadrati minus 1 tanqisim 2. Yuqorida topib qo'ygandik buni. Va shu endi hisoblanadi. Demak, k ko'paysa soddalashtiriladi. Demak, 2k, 3 kvadrat, 3k kvadrat. Demak, bu minus ekan bu. Xo'p, aytsak, minus k kvadrat bo'ladi. Va plus 3 ga teng bo'lar ekan. Taqsim 2 bor. Va k ga ko'paytirsa yuqorida, demak, 3k minus k ning kubi taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demak, javob sinus alfa plus cosinus alfa k ga teng bo'lsa, sinus kub alfa plus cosinus kub alfa 3k minus k kub taqsim 2 ga teng bo'ladi. Davom etamiz keyingi masalamizga. Misolimizga. 4-chi misol bo'ladi. Demak, 4-chi misol. Xo'p, tangens alfa 3 ga teng ekanligi aytilgan. Xo'p, bizdan quyidagi ifodani topish so'ralgan. 3 sinus alfa taqsim xo'p 5 sinus kub alfa plus 10 cosinus kub alfa. Shu ifodaning qiymatini topish so'ralgan. Xo'p, demak, biz bilamiz tangens alfaning o'rniga, demak, sinus alfa taqsim cosinus alfa qo'yish mumkin. Bunda agar sinus alfani topadigan bo'lsak, 3 ta cosinus alfaga teng ekanligini topish mumkin bo'ladi. Endi yuqorida endi sinus alfani o'rniga 3 ta cosinus alfa qo'yib chiqamiz. Demak, bu teng bo'ladi. Sinus alfani o'rniga 3 ta cosinus alfa qo'ysak, tepada demak 9 cosinus alfa bo'ladi. Pastda demak sinus alfani o'rniga 3 ta cosinus alfa qo'ysak, kubga oshirsak 27 cosinus kub alfa bo'lar ekan. 27 ni 5 ga ko'paytirsak 135 cosinus kub alfa bo'ladi. Plus 10 cosinus kub alfa bo'ladi. Demak, tepada qoladi 9 cosinus alfa. Ikkalasini qo'ysak 145 cosinus kub alfa bo'ladi. Va bu teng bo'ladi. Demak, cosinus alfa bilan kub qisqaradi. Demak, 9 taqsim 145 ko'paygan 1 taqsim cosinus kvadrat alfa. Demak, 9 taqsim 145 ko'paygan 1 taqsim cosinus kvadrat alfa o'rniga
1 plus tangens kvadrat alfa qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Demak bu 9 taqsim 9 taqsim 145 ko'paygan 1 plus tangens kvadrat alfa. Tangensimiz 3 ga teng. 3 kvadrat bo'ladi. Hisoblasak demak 10 bo'ladi. 90 taqsim 145 bo'lar ekan. Va buni demak qisqartirishimiz mumkin. 5 ga qisqarar ekan. 5 ga qisqartirsa demak 18 bo'ladi. Buni demak 5 ga bo'lsak 29 dan bo'lar ekan. Ya'ni javob 18 taqsim 29 ga teng bo'ladi. Yoki keyingi misolimiz endi. 5-chi misol bo'ladi. Tangens alfa teng 4 taqsim 5 ga teng ekanligi aytilgan bizdan. Sin alfa plus cosinus alfa taqsim sin alfa minus cosinus alfa qiymatini topish so'ralgan. Bu misolda demak bir nechta variantda ishlatish mumkin. Birinchi variant ana kasrni suratini ham maxrajini ham hop hadma-had cosinus alfaga bo'lib yuborish mumkin. Hadma-had bo'lamiz. Sin alfa taqsim cosinus alfa plus cosinus alfa taqsim cosinus alfa. Bunisi ham xuddi shunaqa. Demak sin alfa taqsim cosinus alfa minus cosinus alfa taqsim cosinus alfa. Sinus alfa cosinus alfa bo'lamiz. Tangens alfa plus cosinus alfa cosinus alfa bo'lsa 1 bo'ladi. Buni unga bo'lsa demak tangens alfa minus 1 bo'ladi. Endi tangens alfani uni 4 taqsim 5 deb qo'yamiz. 4 taqsim 5 plus 1 makhrajda 4 taqsim 5 minus 1. Hisoblaymiz. Demak suratda qo'shsak uni 9 taqsim 5, buni ayirsak, minus 1 taqsim 5 bo'ladi. Ikkalasini bo'lsak, minus 9 ga teng bo'ladi.